Bering aka, bozor og'ir aka. Menga berdingizmi? Aka, yaxshi narx bo'ldi lekin. Bering aka, yaxshi narx bo'ldi. 100 dollarga aka, nima qilmang, ushlangmi? Aka, voy ushlang. 11.5 bering. Voy brat, voy brat, ushlang, ushlang, beradi. Radnoy o'zini 126 TL motori. Umri 6 aka. Aka, 50 minutga. Xo'p, hurmatli obunachilar, Farg'ona mashina bozoridamiz. Men o'zim turibman, bozorda hech kim qolmadi mana. Faqatgina Hyundai Porter avtomobillari bozorda. I meni Cobalt'im mana. Albatta ko'rmaganlar bo'lsa, mana Ravon 2021. Xullas, mana orqamda turgan Hyundai Porter avtomobili sotildi. Bozorda boshidan oxirgacha iloji boricha syomkasini oldim. Ya'ni savdo qilishda qanday nimalarga ahamiyat berish uchun. Ya'ni bozor sotib turgan odam ham, i sotib olib turgan odamlar ham. Shtoba ertaga mana shu narsa qayta takrorlanmasligi uchun, sababi baraka bo'lgandan keyin qaytadan yana boshqatalar baraka bo'ldi. Sabab 11.300 ga sotilib turib, mashina qaytib olinib, boshqa odamga 11.5 mingga sotilyapti. Shunaqa narsalarga ko'proq ahamiyat beramiz. O'shancha baraka qilishdan oldim. Oldi ketdi, ketdi degan narsalar bo'ladi, ya'ni sotilgan narsaga zakalat beriladi, kim qaytsa pulni berilmaslik, shunaqa narsalar bor, o'ziga yarasha qonun qoidasi bor. Shunaqa qilinsa haqiqatdan mashina ishonarli bo'ladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'p gapirmaymiz, videorolikni boshlaymiz. Yoqsa albatta like bosib qo'yamiz. Biz ham qo'ldan kelgancha xizmat qilyapmiz hammaga. Xalqimizga iloji boricha harakat qilyapmiz. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Xudo xolasa videoroliklarimiz ketma-ket chiqadi. Sog' bo'linglar. Bu portal sotilgan holatini syomka qilamiz o'rtoqlar. Naq pulga bo'lyapti hozir aka? Naq pulga bo'lyapti aka. Malades. Hozir pul sanashdi o'zi. Dollarni kursi ham ko'rtirasiz-ku. Aka, 70 ming, 60 mingdan qo'shilib qolyapti aka. 10 kun oldim bilan hozirgi kunga 60 mingdan qo'shilib qolyapti. Uni ertaga bo'lsa. Aka, 6 million, 7 million pul qo'shilib qolyapti shu mashinangizga aka. 700 dollar pul qo'shilib qolyapti. Kurs hisobiga aka. 11.5 ming sanaydigan odam men. So'rang, so'rang. Beradi, beradi. Qattiqroq silking, bir yemadda qo'l o'sha chiqib ketdi deb bo'lsin. Ye, qattiq qilay qilmang. Ber. Men qaytib ber. Aka, gazali 11 minutda bizga sotib, ayni polisda hozir issiqda o'yinlar. Ber. Mana aka-mi? Asar. Ye, hazamsanmi sizlar? Ye. Gap yo'q. Hozir bir ishlar. Bitta asasan susan deyapti. Yo'q, qattiqlik qilmang aka, men bugun olib boraman buni. 11.7 ga oling, olib borib Lyubostaga tekshirtiring. 1 kun mining bo'pti. Hop, 1 kun minaman, yukini boshqa qilaman. Agar siz olaver, o'shanda ham men sizga aka hozir 10 ming ga, 11 ming ga olaman. Aka, nima chiqsa o'zimga demayapman aka. 11.5 ming, aka 500 ham yaxshi. Ayi. To'g'ri, to'g'ri. Sana berish bor aka. Siz notariusda pul sanaysizmi axir? Raz aka. Ana. Bosing aka kelsa. Sheringiz bos deyapti. Bu bozor bir keladi, bir ketadi. Yo'q, bilaman. Jitchini nimasini bilaman. Yemasin.
Orzon berib qo'ymaydi. Bunda bir, gapni deb. Yo'q, to'xta. Gapni, gapni eshitdim. Ber, daraja Agar o'z bildim 100 bo'lsa kerak bu mo'jizadan. Bular so'ramaganlar. 16 kim qolmadi mana? Hech kim qolmadi bozorda. Agar bering. Beringiz zo'rlar bo'ldi. Hazaning ha deyapsiz, yo'q deyapsiz aka. Bitta kishiga ko'rsatib o'tirsiz, mana. Ya, yo'lda ko'rsang ko'ryapsiz o'zingiz. Tavakkal peshana aka. Tomonga yurdim men. Gapingizni qoldirmadim. Keling, keling. Keling, o'zingiz $150 xudo bersin. Toppa to. Setga balon qo'ysam, aka $150 bo'ladi aka. Albatta. Balon qo'yib bering aka, men aytganingizga olay deyapman. Men aytgan balondan qo'yib bering aka, oldiga zakan. Zakan balondan qo'yib beraman. 11700 ga oldim aka. 11700 aka $150 ga balon qo'yib beraman. $50 yetyapti aka. Ana 19 yevrodan. Ha, gap. Yo'q. Man. Yo'q, demak, yo'qlar ish bitmaydi. Yo'q, 11 yarimga bersiz tavakkal oldimi? Barakami? Yo'q, barakami aka. Aka $100ga, aka pul sanashni o'zi bo'lmaydi. Men sizga ham bo'lishmayman, baqa ham bo'lishmayman. Qarang aka, aka, menga qarang, mashina sizniki, baq pul baqdiki. Pulni baq sanaydi. Qolganlar sanamaydi aka. Yo'q, shu men. Aka, bunaqa bozor keyin kelmasligi ham mumkin aka. Nasi bu peshana bu? Yo'q, men baqa bo'lishganim yo'q. Prosta endi bor narsani aytayapman aka. Yerdizmi? Yo'q, qilib qilmaydi. Kallalar bo'lsa siltiymi qo'lingizni? Siltori bari qo'l. Siltiymi qo'lingizni? Siltori, aka. Bo'lsa aka. Narxni siltingda? 11 yarimga berdizmi? Aytgan narxga birov bermaydi-da aka. Qo'li chiqmaydi ham mashinada. Aka qizib qoldik. Mashina ham qizidi. Minishga tayyor. Mana shuni miniki tas yuzga tashab qo'yishdi. $100 berasiz, yuzga tashab berishadi. Mana mashinaga tashab qo'yaman aka. Gaz problemi pay. Problema hozir gas. Gaz problemi. Saka ras mana problema. Buni hali uyga yetib olamizmi yo'qmi? Nechta gaz bor bilib o'zim. 126 motor. Radnoy o'zini 126 talik motori. Umri 6 aka. Aka 50 ming gaz pul cho'kib ketdi. O'chirga turib o'zim mana. Yo'q, aka quyib beramiz. Aka yaxshi sizsiz, dramat aka. Ishlab bo'lyapti. Aka kech qoldim-da bugun ko'rmaysizmi? $1500 talik motor qo'yish kerak yana. Bu $1,500 biraz aka. $900 Starex motor. Bo'ldimi, bo'lmadimi? Bering. Voy aka, bering aka, yaxshi narx bo'ldi. $100ga aka, nima qilmang, ushlangmi? Aka, voy ushlang. 11 yarimcha beradi. Voy brat, ushlang, ushlang, beradi. Ushlang, voy. Ya, siz berasizmi? Bering aka, bozor oxiri aka. Aka, berdingizmi? Aka, yaxshi narx bo'ldi lekin. Berib yuboring aka. Xudo bersin aka, 11600 11 yarimi ham normal pul bo'lyapti. $100 endi shuncha odam nima qilyapti aka? Keng ushang, ushang qo'ldi. Ushang qo'ldi. Ushang, ushang, ushang aka, ushang, ushang. Ushang aka qo'ldi. Bo'ldi ana, bekitib qo'y. Hozir. Bering, bering, voy, ushang endi aka. Yo'q, aynaga telefonda gaplashyapti. Yo'q, bir-biridan odam hech kim xafa bo'lmaydi. Hech kim. Minib ko'rdingizmi aka? Ma'qul keldimi? Ushang qo'lini beradi. Dollarimiz undan qimmatga tepdi. O'rtaga tushyapti, ha? O'zi hali bizga sotishgan, 11300 ga. Buni ham? Nima bo'ldiki?
Ben misin bay? 12 milyon diye olamaz da oldu. Ha bad bir bulam, eynet buldu ya kendi ha. Ake, ne buldu? Birdiler mi? Birdi, on üşen, üşen, kol düşen, birin. Razı bu, razı bu, razı bu. Ha böyle, yeee. Ne iş bulu buldu? Doğru olan sınav için. Ake, köpet olamak. Yükünü köter izlep, aka baka beni köreme ake. Bille beni köreme. Bizde pirival yok, bizde pirival yok, bizi vadide. Bille beni köreme. Ma uzun sınav olamak. Siz kıttın ake? Şetten mahir, Farg'ona uzadan mısınız? Bu oldu, şette yıkan o. Mama yok, da olasın. Yaman haram nerede de? Yaman nasıl deyince? Böyle varamız, siz etkilerini böyle yükletez. Bu asansız, vitesini doldur, bu oldu. Yaman, o temirge, bu geldi, içi geçe o. Prosta indir, üç gün törgündeyken, bir numar bu kadar uzağa bulat. Üç gün törgünde ilgiyen yok. Bugün ipte keşfet ege, yüze olasın. Asker Allah buladı bu ake. Aslan atıyor. Hazır çek. Ya hazır zakalat bir yerde. Zakalat olasız. Biz o zakalatın nasıl oluyor? Hangi metre adı? Zakalat olasın. Yani prasma durun çöpü masif oluyor. Dakika karab durun de. Ha. Buldu ki. Bozor şu de zakalat toge doğru mu? Buldu. Ne çöpül buldu ki indi? 11 yarım bin. 11 yarım bin. 2 bin. Netçe? 9. Hyundai Porter avtomobili. 2 tane metre var. 126 talik. Özüne radnoy motoru da. TNT'm yok şu halatta kette o zor. O ne kimin gol olmadı lan bana? 2000 dolardı verip koydu onu buraya. Aynı var oğlum. Kremya sigil sigil. Ne yarım? Bacım. Bari maşin izleyen bir kuru. Kurken 100 olur veriyle ne kurtarır yani. Burada kurtarır ve tutun da alın kurtarır koydu. Daha sot oluyor lan. Kırgımız bir kutu ya. Dagor bo'ldi, Dagordan qaytgan endi baribir o'shaning uchun Dagordan qaytgan ichib olmasa bir 100 dollar zakolat berish kerak yoki olish kerak. O'sha zakolat olinganda aynisa zakolat qolinadigan bo'lsa o'shanda haqiqat aniq bo'ladi. Bu adam geyim de. Yaz 500 dolar kaç kılıç geliyor. Yani şurada kim eynesi üşenden. Bazar bu günden ki bu eyniş bu erkek için işi olmasa gerek yani. Doğru mu akıl? Labs kılınginden ki. Erkek için işi geldi mi? Yani de. Hadi sen. Nasip de bu. Elbette. La Samsun'a diyen bir hostelay mı? Ha şimdi çöteci doğru mu sen? Ha bank bir miyim dediler mi? Men ya qarang siz u bankdi. Siz naq pul olganingizdan keyin qarang aka, naq pul olsangiz, bankni bank o'zining nomiga oladi. Qachonki endi bitta narsa bor, endi siz mashinani o'tkazib olganingizdan keyin. Yo'q, mashinani o'tkazib olganingizdan keyin hali kimdir bankdan pul bermaydi deb o'yladi-da. Bari shunaqalar ham bo'lishi mumkin. Shuni o'ylayapti. Ashuni o'ylayapti aka, biz buni dedi, mashina sizning nomingizda turaversin. Biz 7000 ni sizga beramiz. Qolganini bizga misol 4300 ni bankdan olib, o'zingiz pulingizni naq qilib oling. Mashina sizning nomingizda turaveradi, bizga prostudaveniyangizni bering, bitta tilxat bilan biz o'zimiz sartunasini uzib yuraveramiz deb unamadi shunga. Ha. Eksikimiz bordi, uyizga borib qo'yib qo'yamiz. Uzib olgandan keyin naq qilaveramiz deb bo'lmaydi. Nasib ekan. Ha, mayli. Bo'ldi, kutdi. Alo. Ona kutib bo'shagansiz, aka. Tal maktabro bo'lganingizda 12 ming bo'lardi. Ya, sotilgandan keyin aytman u xaridorni. Nima baraka ham bo'lmaydi aka shundan keyin. Sen ham qo'ylar. Budaya pul kerak ekan, baraka. Bozorda mashina qolmabdi. Ya bankdan ko'pchilik o'ylanadi, bittasiz biz. Ko'pchilik o'ylanadi. O'zi mashinani xo'jayini kim? Ikkolaringmi? Ha, endi bab ikki kishiniki bo'lsa-cha qiyiroqda.
Mana ko'rdilaring, bittasi baraka qilsa, bittasi ko'nmay tursa bo'lmaydi ekan baribir. Ammo YouTube portalda tursa ola hozir. Ha. Ketdi. Mana gina. Ey, sen nima ona? Ey, aynan. Mana hurmatli obunachilar. 2 kishiga nasib qilmadi. 1 kishiga nasib qilmadi, ikkinchisi baraka bo'ldi. Birinchisi 11300 ga baraka bo'lib qaytilgan. Sirazi o'shaning ustiga 11500 ga sirazi baraka bo'ldi. Ya'ni Hyundai Porter avtomobil. Kimga qiziqib bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ramiz. Albatta kommentariyalaringda o'z fikrlaringni qoldirishlaringni so'rab qolamiz. Like bosib, kanalga obuna qo'ysalaring bo'lgani.